OnCloud Tilt Mansory rasvetka qo'limizda va birinchi reaksiyam chiroyli emas. Вообще chiroyli ekan dedim, sababi mana rasvetkani qaranglar, bu to'qilgan, o'ziga biriktirilgan, bo'yalmagan, balki iplar yordamida rasvetka shunaqa raskoshni ko'rinishga olib kelingan. Mansory Edition deb bekorga aytmani, o'sha G63 bilasizlar, juda ham mashhur mashina. Aynan Mansory rasvetkasida xuddi shunaqa qora turkis rasvetka, shunga o'xshagani uchun ham shunaqa deb aytdim. Aslida bu oddiy OnCloud Tilt qora turkis rasvetka. Asosiy fishkasi mana shu tepasidagi rasvetkasi bo'ldi. Cloud Tiltlarni bilamiz, qay darajadagi yumshoq, komfortli oyoq kiyim. Va bu qop-qora emas, tim qora emas, balki ozgina seriyligi bor. Ya'ni 90% qora desam ham bo'ladi. Hattoki mana bu qismlari qaranglar, to'qilgan, himoya qismlari qattiqroq qilib to'qilgan, himoya qilish uchun va on logotipi 3 ta formatida. To'qilgan materialga e'tibor berasizlar. Ich tarafi gap yo'q, lekin yorib rasvetka, nima deysizlar? Menga juda ham yoqdi. Sirazi obzor qildim, ochdim, sirazi birinchi emotsiyadan berib obzor qilaman sizlarga. Va Cloudtech faza sistemasi, yumshoq faza sistema ishlatilgan ushbu oyoq kiyimda. Oyoq kiyim adashmasam $2 ga yaqin sotildi yoki sotilyapti. Mana bu ham on logotipi. Xullas, on logotipini bilasizlar, har taraflama bor va teylarda ham joylashgan. Ustalik tavsiya qilamiz, eksklyuziv bizda. Mana bunaqa kul ranglar bilan ham yoribdi. Gap yo'q lekin. Wow. Mana buni qaranglar, tepadan ko'rinishni. Вообще wow ekan lekin, bor gap yo'q.